Hammaga assalomu alaykum akalar, yaxshimisizlar, tinchmisizlar, jonlar sog'. Mana bugun 15 mart 2026-yil Buxoro Jondor Chorvamol bozoridan 10 narxlarni, 10 sigir narxlarini обзор qilamiz. Layk bosib, obuna bo'lib qo'yinglar, akalar. Assalomu alaykum tog'a, yaxshimisiz? Sog'laringiz yaxshimi? Qancha deyapsiz buni, tog'a? 19 million savdo bo'ldi, 23 deb turibdi. 19 million so'm savdo bo'ldi, 23 deyaptilar. Bu g'unojin ha? G'unojin 7 oylik bo'g'iz. Telefon nomeri qoldiramizmi? Ayting. 88lik 635 22 80. 22 80. Kimga qiziq bo'lsa, akalar, bemalol shu nomerlarga murojaat qilaverasizlar. G'unojin. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Sog'laringiz yaxshimi? Qancha deyapsiz buni, aka? 19. G'unojinmi? Yo tug'ganmi? Ha, uchinchi qoringa bo'g'iz. Uchinchi qoringa bo'g'iz 19 million so'm. Bozor qancha qildi? Bozor 15,5 million so'm savdo qilibdi, bermabdilar. Telefon nomeri qoldiramizmi, aka? Telefon nomeri qoldirmaymiz. Uylari 120 bor mana. Rahmat aka, savdoyingiz bersin. Assalomu alaykum, tog'a, buni qancha deyapsiz? Tog'a, buni qancha deyapsiz? Assalomu alaykum. Bel o'g'lim. Amaki, buni qancha deyapsiz? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Sog'laringiz yaxshimi? 19 million so'm 17,5 savdo bo'ldi. Bu bo'g'iz qisir. Bo'g'iz. Nechinchi qoringa bo'g'iz bu? Birinchi qoringa bo'g'iz. Mana. Telefon nomeri qoldiramizmi, amaki? Mayli, amakijon, mana. Bo'g'iz ekan, bo'ylari 120. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qancha deyapsizlar buni? Assalomu alaykum. Yo, o'zingiz olmayman. 5 million deyapmiz. 15 3 oylik bo'g'iz 15 million so'm. Yosh g'unojin, sementaldan chiqqan. Bozor qancha qildi buni o'zi? 13, bozor 13,5 so'rayapti. Telefon nomeri qoldiramizmi? Telefon nomer qoldiramizmi? Ayting. 97lik 307 1976. Bo'ylari 120. Kimga qiziq bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar shu nomerlarga. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz, sog'laringiz. Qanchadan deyapsiz bularni, sigirlarni? Qarasi 20 million, bunisi 17 million. 20 sarig'i 20 million. Ha, 17 million, unisi 20 million. 20 million. 17 ga 20. Bo'g'iz qisir. Bo'g'iz 5 oylik ikkalasi. 5 oylik bo'g'iz ikkalasi ham. Nechinchi qoringa bo'g'iz bu? Bunisi 3, bunisi 1. Unisi 3-qoringa, bunisi 1-qoringa bo'g'iz. Bozor qancha qildi bularni? 33 million so'm ikkalasini. Ikkalasini 33 million so'm savdo bo'layotgan ekan, berib o'tgan ekanlar. Bularga telefon nomeri qoldiramizmi? 94lik. 94lik 541 541 22 23. 22 23. Kimga qiziq bo'lsa, akalar, bemalol murojaat qilaverasizlar. Bo'ylari 120 plus ikkalasini ham. Ana. Qarasi 130. 130 ha, unisi 130 ekan. 120 plus dedimku, 120 dan baland. Yo, bilaman. 20 kun qo'lni tiqib, Savdo bo'lyapti mana shu. Qanchaga savdo? 8 oylik. 20 kun to'g'ri. Qancha pul savdo bo'lyapti, tog'a? Man savdo 17 so'rayaptilar. Mana 19 bo'lsa beraman. 17 million so'm so'rayaptilar. Bo'g'izmi? 17 yarim. Bo'g'izmi? Nima belli? Necha oylik bo'g'iz bu? Buni ham aka, buni ham ola. Yo. Necha oylik bo'g'iz bu? Necha oylik bo'g'iz? 9 oyga 8 oylik. 8 oylik bo'g'iz. Nima kerak baribir? Gandon. Belob kerak emas, olmaymiz, qochamiz. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? E'tibor qilmang. Qancha deyapsiz? 17,5. Bo'ylari 130. Bo'g'iz qisir. Qisir aka. Qisir. Bu necha qorin tug'gan bu? 2 qorin tug'gan aka. 2 qorin tug'gan. Bozor qancha qildi buni? Bozor 15,5 qilyapti aka. Bozor 15,5 qilyapti. Bo'ylari 130. Telefon nomeri qoldiramizmi? 94lik 141 50 58. 50 58. Kimga qiziq bo'lsa akalar bemalol murojaat qilaverasizlar shu nomerlarga. Tog'a qancha deyapsiz? Assalomu alaykum. Alaykum assalom. 17 deyapman. 17 million so'm. Bo'g'iz qisir. Qisir. Nechi qorin tug'gan bu? 2 qorin tug'gan. 2 qorin tug'gan. Bo'ylari 130 ming. Katta sigir. Bozor qancha qildi tog'a? 15 beradilar. 15 million so'm bozor so'rabdi, bermabdilar. Telefon nomeri qoldiramizmi? Mayli, savdoyingiz bersin tog'a. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Qancha deyapsiz buni? 18. Bo'g'iz qisir. Qisir g'unojinmi? Tug'magan g'unojin mana. Bozor qancha qildi? Ayni bal 14 14 yarim bozor savdo qilib bermabdilar. Bo'ylari 125 plus. Mana. Telefon nomeri qoldiramizmi bugun? Ayting. 94lik 196 66 11. Kimga qiziq bo'lsa akalar bemalol shu nomerlarga murojaat qilaverasizlar. Qancha deyapsiz buni? Assalomu alaykum. 16. 16. G'unojinmi? G'unojin. Bozor qancha qildi? Shu 12 13 yarim qilibdi. 12 13 yarim bozor savdo qilib bermabdilar. Telefon nomeri qoldiramizmi? Shu telefon nomeri. Hozir ayting, bitta qaytaring. 94lik 196 66 11. Kimga qiziq bo'lsa akalar bemalol shu nomerlarga murojaat qilaverasizlar. Mana. Aytaylik, shu yoqqa aytaylik. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Qancha deyapsiz aka? 20. 20 bo'g'iz qisir. G'unojinmi? G'unojin mana. 20 deyaptilar. Bo'ylari 125. Bozor qancha qildi buni aka? 16 yarim 17 savdo bo'lib bermabdilar. Telefon nomeri qoldiramizmi? 88lik 063 40 45. Kimga qiziq bo'lsa akalar bemalol shu nomerlarga murojaat qilaverasizlar akalar. Qancha deyapsizlar buni tog'a? Assalomu alaykum. 20 million. 20 million G'unojin. G'unojin. Bo'g'iz qisir? Qisir. Qisir. Mana. Bozor qancha qildi buni? Ana, egani. Bozor yarim qildi. Bozor 16,5 million so'm savdo qilib bermabdilar. Bu yerlar bir 20 plus. Telefon nomeri qoldiramiz. Telefon nomeri qoldiramizmi? Qoldiramiz. Ayting. 90 90lik 700 90lik 700 744 744 66 59. Kimga qiziq bo'lsa akalar bemalol murojaat qilaverasizlar. Aka buni qancha deyapsiz? Assalomu alaykum. 17. Necha qorin tug'gan bu tug'magan? Tug'magan. Tug'magan, 10 qisir bo'g'iz. Qisir. Bozor qancha qildi? Bozor savdo qilmabdi. Uylari 120 bor. Telefon nomeri qoldiramizmi? Telefon nomer qoldirmaymiz yo'qlar. Mayli. Vaqtimiz chegaralangan akalar, shu bilan videomizni tugatamiz. 10 narxlarni, 10 sigir narxlarini like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Har kuni YouTube kanalimizga yangi videolarimiz chiqib boradi. O'ylaymanki, like bosib, kommentariy yozib qo'llab-quvvatlab turasizlar akalar.